Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun sizlar bilan birgalikda keltirish formulalarini qarab o'tamiz. Birinchi savol: cosinus pi minus alfa bu ikkinchi chorakni ifodalaydi. Pi bo'lganligi uchun nom o'zgarmaydi. Cosinus alfa ikkinchi chorak bo'lgani uchun minus. Cotangens 3π taqsim 2 minus alfa bu uchinchi chorakni ifodalaydi. 3π taqsim 2 bo'lgani uchun nom o'zgaradi. Tangens alfa 3 chorakda musbat, demak shu ko'rinishda qoldiramiz. Minus cosinus alfa tangens sinus alfa taqsim cosinus alfa deb yozamiz. U holda cosinuslar qisqarib minus sinus alfa qoladi. B javob variantimiz. Navbatdagi savol. Mana buni kichikroq gradusga keltirib olishimiz kerak. Bu o'zi tayyor gradusda. Demak sinus 11π taqsim 18 ni yozishimiz mumkin quyidagi tartibda. Sinus 18π minus 7π. Ko'rishda olsak bo'ladi. Taqsim 18. 11 ni shunday yozdik. Ya'ni sinus π minus 18π ni 18 ga bo'lyapmiz. 7π taqsim 18. Ana shu ko'rinishda yozyapmiz. Xo'sh, endi buni hisobini oladigan bo'lsak, ikkinchi chorak demak pi bo'lganicha nom o'zgarmaydi. Sinus 7π taqsim 18 bo'ladi. Sinus ikkinchi chorakda musbat, shuning uchun musbat ko'rinishda qoldirar ekanmiz. Xo'sh, endi buni yana nomini o'zgartirishimiz mumkin. Bu bizda 70 gradusga to'g'ri kelyapti. Sinus 70 gradus. 70 gradus ham yozishimiz mumkin. 90 gradus minus 20 gradus. Bu birinchi chorakni ifodalayapti. Nom o'zgaradi. Cosinus 20 gradus bo'ladi. Pi taqsim 2 bo'lgani hisobidan. Demak yaxshi, o'rniga qo'yamiz. 3 ko'paytirilgan cosinus kvadrat 20 gradus plus pi taqsim 9 biz sinus kvadrat 20 gradus deymiz. Bu 1 ga teng. Birinchi asosiy trigonometrik ayniyat sinus kvadrat alfa plus cosinus kvadrat alfa 1 ga teng. Demak buni javobi 3 ga teng bo'ladi. A variantimiz. Mana bu yerdagi graduslarni imkon qadar kichikroq birinchi chorakka keltirib olishimiz kerak. Demak, birinchi sinus 160 gradusdan boshlaymiz. Sinus 160 gradus aslida bu sinus 180 gradus minus 20 gradus. Shunda pi bo'lganligi uchun nom o'zgarmaydi. Ikkinchi chorakni bildiradi. Ikkinchi chorakda sinus musbat va nom o'zgargani yo'q. Sinus 20 gradus ekan. Demak, sinus 20 gradus minus sinus 20 gradus maxraj qanday son bo'lishidan qat'iy nazar javobi 0 chiqadi. Va umid qilamizki, maxraj 0 ga teng emas. Keyingi savol, 420 gradus biz uchun bu juda katta gradus. Bularni kichikroq gradusga aylantirib olishimiz kerak. 360 ni ayirsak 60 keladi. Buni ham 360 ni ayirib tashlaydigan bo'lsak 210 gradus keladi. Xo'p, tangens 60 gradusda iloji bor. Tangens 60 gradusdagi qiymati 3 ga teng. Tangens 210 gradus bu juda katta. Buni kichikroq gradusga keltirishimiz kerak. 180 plus 30. Bu ikkinchi chorakni, uchinchi chorakni bildiradi. Nom o'zgarmaydi. Tangens 30 gradus o'zi bo'ladi. 1 taqsim 3. Va uchinchi chorakda musbat bo'lgani uchun mana shu ko'rinishda qoldirdik. Ikkalasini qo'shishimiz kerak. 3 plus 1 taqsim 3. Buni maxraj bersak 4 taqsim 3. Irratsionallikdan qutqarsak, shu D variantimizga mos kelar ekan. Quyidagilardan qaysi biri sinus 20 gradusga teng emas deb aytilgan ekan. Demak, cosinus 70 gradusni quyidagi tartibda yozib olamiz. Cosinus 90 minus 20 gradus. Nom o'zgaradi. Birinchi chorak bo'lganligi uchun musbat qoladi. Demak, sinus 20 gradusga teng ekan bu. Ikkinchisi sinus 160 gradus. 160 ni 180 minus 20 gradus deb yozamiz. Ikkinchi chorak, ikkinchi chorakdan va nom o'zgarmaydi. Sinus 20 gradus musbat bo'ladi. Bu ham to'g'ri kelar ekan. Xo'sh, keyingisi C. Cosinus 290 gradusni biz 270 gradus plus 20 gradus deb yozamiz. 270 plus 20 gradus. U holda bu 4-chi chorak bo'lganligi uchun 4-chi chorakda musbat, demak sinus 20 gradus bo'ladi. Chunki mana bu 270 gradus 3π taqsim 2 nom o'zgaradi va sinus 20 gradus. Demak bu ham to'g'ri kelar ekan. Faqat D javob to'g'ri kelmas ekan, demak javobimiz D variant bo'ladi. Ham sinus 340 bo'lib turibdi, 4-chi chorakda manfiy ham ekan. Navbatdagi savol, cosinus 330 gradus biz uchun juda kattalik qiladi, buni kichikroq gradusga keltirib olishimiz kerak bo'ladi. 360
minus 30 gradus. Nom o'zgarmaydi, 4-chorak va cosinus 30 gradus bo'ladi. Cosinus 30 gradusdek qiymat. Xulosa taqsim 2. Cotangens 315 gradus biz uchun. Bu ham juda kattalik qiladi. Buni 315 ni 360 minus 45 deb yozib olamiz va 4-chorak bo'lganligi uchun nom o'zgarmaydi, 4-chorak bo'lganligi uchun manfiy bo'ladi minus cotangens 45 gradus, ya'ni minus 1. Sinus 240 gradus ham balandlik qiladi, 180 plus 60 deb yozib olamiz. Bu 3-chorakka tegishli bo'lganligi uchun minusdan bo'ladi, minus sinus 60 gradus va 180 bo'lganligi uchun nom o'zgarmaydi, minus 3 taqsim 2. Demak, bun bilan buni qisqartirsak, javobimiz minus 1 qolar ekan. Keyingi savolga to'xtalamiz. Demak, bu nomi o'zgaradi, ishorasiga kvadrat javob beradi. Demak, yozishimiz mumkin cosinus x. Maxraj bu nomi o'zgarmaydi, demak cotangens kvadrat x. Buni bir hisoblab oladigan bo'lsak, cosinus kvadrat x taqsim cosinus kvadrat x sinus kvadrat x kvadrat deb yozdik. Cotangens buni tepaga olib chiqiladigan bo'lsa, sinus kvadrat x ekan. Bu tayyor. Endi tepasini hisoblaymiz. Sinus kvadrat x. Juft daraja bo'lgani uchun minus ta'sirini sezmadik va bu 3 pi taqsim 2 bo'lgani uchun nom o'zgaradi. Tangens kvadrat x sinus kvadrat x sinus kvadrat x taqsim cosinus kvadrat x. Sinuslar qisqaradi, cosinus tepaga chiqadi. Cosinus kvadrat x. Ikkalasini yig'indisi, ya'ni sinus kvadrat bilan cosinus kvadrat yig'indisi 1 ga teng bo'ladi. Shuning uchun 1 deb yozyapmiz. Chunki o'rtada mana bu yerda qo'shuv turibdi, qo'shishimiz kerak ekan. Xo'sh, juda ham qo'pol sonlar mana bu. Buni kichikroq gradusga aylantirib olishimiz kerak. Sinus minusni mana chiqarib yuboramiz. Sinus minus chiqarib yuborardi. Tak, buni nima deb yozishimiz mumkin? 24 pi minus pi deb yozsak bo'ladi. 23 6 ga bo'lib yuboriladigan bo'lsa, minus sinus 4 pi minus pi taqsim 6. Endi bu 4-chorakni ifoda qilyapti. 4-chorakda manfiy bo'lganligi uchun oldidagi minus bilan plus bo'lib ketadi. Nom o'zgarmaydi. Sinus pi taqsim 6. 30 gradus desa 1 taqsim 2 ga teng. Hop, 25 pi taqsim 4 nima deymiz? Sinus, uzr, kosinus ekan. Kosinus, demak 25 24 pi plus pi taqsim 4 deymiz. Endi xatma-xat bo'laveramiz. Kosinus 6 pi plus pi taqsim 4. Bu 1-chorakni ifoda qiladi. 1-chorak ifoda qiladi. Nom o'zgarmaydi. Kosinus pi taqsim 4 bu do'sti 2 taqsim 2 ni bildiradi. Demak, ikkalasini yig'indisi bo'lishi kerak. Ikkalasi yig'indisi C javobga to'g'ri kelar ekan. 1 taqsim 2 ga do'sti 2 taqsim 2 ni qo'shyapmiz. Keyingi savolimiz kosinus 133. Buni kichik gradusga keltirib olishimiz kerak va mana buni kichikroq gradusga keltirib olishimiz kerak. 133 ni 90 plus 43 demoqchimiz. Bu 2-chorakni ifoda qilganligi uchun minusdan chiqadi javobi. 90 gradus bo'lganligi uchun sinus 43 nomi o'zgardi. Yaxshi. Endi cosinus 287 gradus, 287 gradusi bizlar 270 plus 17 gradusga aylantirmoqchimiz. Demak, bu sinus 17 gradus bo'ladi va e'tibor beradigan bo'lsak, mana 3 pi taqsim 2 bu minusdan bo'ladi. Yo'q, nechinchi chorakka tegishli o'zi bu? 4-chorakka tegishli. 4-chorakda musbat bo'ladi cosinus, shuning uchun mana shu ko'rinishda qoldirar ekanmiz. Xo'p, demak, cosinus 133 bilan sinus 43 tegan ekan, faqat o'rnini qisqartirganimizda minus chiqarkan javob minus 2 taqsim 3 bo'ldi. Cosinus 287 bilan 17 tegan ekan, ikkalasini qisqartirganda ketdi. Demak, minus 2 taqsim 3 minus 1 taqsim 3 javobimiz minus 1 taqsim 3. Demak, B variant bo'lar ekan. Xo'sh, mana bu yerda 203-chi gradus, 293-chi graduslar bilan juda baland, bularni yana maydalab kichkina holatga keltira olamiz. 180 plus 23 deb yozishimiz kerak. Bu nechinchi chorakni ifoda qilyapti biz uchun? 3-chorakni ifoda qilyapti. 3-chorakda ishorasi manfiy, nomi esa o'zgarmaydi 180 bo'lganligi uchun. Endi ikkinchisi cosinus 293 ni 270 plus 23 ko'rinishda yozib olamiz va bu 4-chorakni ifoda qilyapti. 4-chorakda cosinus musbat, faqat endi 270 bo'lganligi uchun nomi o'zgaradi. Demak, sinus 23 bo'lar ekan. Xo'p, yaxshi, demak, tepada sinus 23 larni demak x deb belgilab olinadigan bo'lsa, bu minus x bo'lyapti. Minus 3x plus 7x maxrajda ham x turibdi. Demak, tepa 4x 4x taqsim 4 ga teng bo'lar ekan. Keyingi savol, nom o'zgarmaydi, lekin 2-chorak bo'lganligi uchun 2-chorak minus sinus alfa bo'ladi. Minus sinus alfa. Bu nom o'zgaradi, 3-chorak bo'lgani uchun, lekin bu ham minus bo'ladi. Demak, plusga aylanib ketib qoladi bu sinus alfa. O'zi mana minus oldinga chiqarib yuboradi, minus sinus alfa. Xo'p, bu nom o'zgartiradi, sinus alfa bo'ladi, lekin 2-chorak bo'lgani uchun minus sinus alfa bo'ladi, yana plusga aylanar ekan. Javobimiz toza 1. Keyingi savolga o'tib olamiz.
bu nom o'zgartirmaydi, demak cosinus alfa deb yozamiz, faqat endi choragiga yetib oladigan bo'lsak uchinchi choragiga to'g'ri kelar ekan. Shuning uchun javobi minusdan chiqadi. Xo'p, ko'paytirilgan bu nom o'zgartirmaydi, cosinus alfani o'zi bo'ladi va to'rtinchi chorak bo'lganligi uchun ishorasi plus bo'ladi. Bu nom o'zgartirmaydi. Bu piga 5pini pi deb bosangiz bo'ladi, lekin ikkinchi uchinchi chorak bo'lganligi uchun nomi o'zgarmaydi va ishorasi musbat. Xo'p, bu nom o'zgartiradi. Nom o'zgartiradi. Buni nima desak, bu 2 yarim pi o'zi. 2 yarim pini ikkisini olib tashlasangiz yarim pi degani, ya'ni pi taqsim 2, demak bu birinchi chorakka tegishli. Birinchi chorakda nom o'zgaradi, ishorasi musbat. Cosinus alfalar ketdi. Bu bilan buni qisqartiradigan bo'lsak, cosinus alfa, cosinus alfa taqsim sinus alfa, cosinus qisqarib ketsa minus sinus alfa bo'lar ekan. Bu javobimiz A variantga to'g'ri keladi. Xo'p, navbatdagi savol, sinus kvadrat alfa deb aytsak bo'ladi buni. Choragiga qarab o'tirmaymiz, nom o'zgarmasa bo'ldi, chunki kvadrat bu esa nom o'zgaradi, plus cosinus sinus kvadrat maxrajga chuqurlanadigan bo'lsa, bu bizga to'rtinchi chorak, to'rtinchi chorakda cosinus nom o'zgarmasa ekanu, to'rtinchi chorakda ishorasi cosinus musbat bo'lgancha shu ko'rinishda qoldiramiz. Bu ikkinchi chorak, ikkinchi chorak bo'lgancha minus cotangens alfa pi taqsim 2 bo'lganligi uchun nomi o'zgardi. Xo'p, hammasini joyiga yozdik. 2 sinus kvadrat alfa taqsim cosinus alfa, buni esa minus cosinus alfa taqsim sinus alfa, sinuslar bittasi, cosinuslar bittasi, minus 2 sinus alfa degan javob qoladi. A variantimizga to'g'ri kelar ekan. Xo'sh, navbatdagisi mana 2 yarim pi deymiz. 2 yarim pi bo'lsa uni o'chirib qo'ysak ham bo'ladi, pi taqsim 2 deb hisoblasak bo'ladi. Bu nima bo'ldi? Cosinus alfa bo'ldi. Ishorasi ikkinchi chorak bo'lgancha musbat bo'ladi. Demak cosinus alfani topishimiz kerak. Cosinus alfamiz 3 taqsim 5 ga teng ekan. O'z-o'zidan C javob variantimiz to'g'ri kelar ekan. Keyingi savolga o'tib olamiz. Keyingi savolimiz 15-inchi savol. Qarang, 250, 320, 170 ko'zga sirasi tashlanadigan, bularni sirasi tartiblab bir chiroyli ko'rinishga keltirishimiz kerak bo'ladi. Minus 20 yoki aytishimiz mumkinki 180 plus 70 desak ham xato bo'lmaydi. Bu uchinchi chorakka tegishli, uchinchi chorakda tangensi musbat, nomi esa o'zgarmaydi 180 bo'lganligi uchun. Bu ikkalasi qisqarib 1 ni berar ekan javobi, 1 chiqdi birinchi kasrimizda. Hop, sinus 360 minus 40 desak bo'ladi. 360 4-chi chorak, 4-chi chorakda sinus manfiy bo'lgancha minus sinus 40 bo'lar ekan. Demak, minus sinus 40 bo'ladigan bo'lsa, bu bilan bu qisqarib minus 1 chiqadi. Hop, keyingisi cosinus 180 minus 10. Cosinus 180 minus 10 nomi o'zgarmaydi, cosinus 10 bo'ladi, faqat 2-chi chorakga tegishli bo'lgancha minusdan bo'ladi. Minus cosinus 10 bo'lganligi uchun buni qisqartirib yana minus 1 chiqadi. Javobimiz minus 1. Plus 1 bilan minus 1 qisqardi va minus 1 qolib ketdi. Xo'sh, bu yerda endi nom o'zgaradi, o'zgarmaydi? O'zgarmaydi. Sinus alfa 2-chi chorakda musbat. Demak, bu nom o'zgaradi, o'zgarmaydi? 2pi 4-chi chorak va musbat cosinus alfa. Nom o'zgarmaydi. Nom o'zgaradi, minus cosinus alfa bo'ladi, chunki bu 3-chi chorak, 3-chi chorakda sinus manfiy, cosinuslar ketdi. Endi maxrajga chiqib olamiz. Bu cosinus kvadrat alfa, nom o'zgaradi, ishorasiga qaramadim, pi taqsim 2 bo'lganligi uchun. Bu ham nom o'zgaradi, ishorasiga qaramayapman. Demak, maxraj 1 ga teng, javobimiz sinus alfani o'zi C variant. Xo'sh, nima haqida gaplashamiz endi? 102 haqida gaplashamiz, 133 haqida gaplashamiz. Yaxshi, sinus 102 ni 90 plus 12 deb yozsak bo'ladi. Nom o'zgaradi albatta, va ikkinchi chorak bo'lganligi uchun sinus ikkinchi chorakda musbat, cosinus 12. Demak, ikkalasi qisqarib ketib, javob 1 qolar ekan birinchi kasrda. Ikkinchisi, tangens 133 ni 90 plus 180 aniqroq minus 47 desak bo'lar ekan. Nom o'zgarmaydi, tangens 47, faqat endi ikkinchi chorak bo'lganicha minusdan qoladi. Ikkinchi chorak bo'lganligi uchun, chunki tangens ikkinchi chorakda minus. Ikkalasi qisqargandan keyin javob minus 1 chiqadi. Hop, birdan ayirishim kerak minus 1 ni. Toza 2 da javob. Keyingi savol, bu demak o'chirib qo'ysak bo'ladi mana buni. Pi taqsim 2 desak ham bo'ladi. Chunki 2 yarim pi yuqorida bu haqida gaplashdik. Demak, bu nomi cosinus alfa bo'ladi va faqat endi bu ikkinchi chorakda tegishli bo'lganligi uchun musbat bo'ladi. Cosinus 2 alfa ham shunga teng bo'lsa, tangens 5 taqsim 12 bo'lsa, 5 taqsim 12 tangensi bilasiz, tepasi a, pastasi b bo'ladi. Demak, a 5 ga teng, b 12 ga teng. Pifagor teoremasidan a kvadrat plus b kvadrat barobar c kvadrat, 5 kvadrati 12 ni kvadrat barobar c kvadrat, c 13 ga tengligi kelib chiqadi.
Pifagor sonlari bu. Endi kosinus alfamiz esa b taqsim c'ga teng. B 12, c 13. 12 taqsim 13. Keyingi savol, nom o'zgaradi. Albatta o'zgaradi. Kosinus x ga o'zgaradi. Faqat endi bu 3-chorak bo'lganligi uchun minus kosinus x bo'ladi. A mahratcha nom o'zgaradimi? O'zgaradi. Kotangens x bo'ladi. Faqat endi bu yerda 1-chorak bo'lgancha musbat bo'lar ekan. Bu nom o'zgartiradimi yo'qmi? Nom o'zgartirmaydi. Kotangens x bo'ladi. Lekin bu 2-chorakka tegishli bo'lsa 3π ni o'zi π ga teng desangiz bo'ladi-da. Demak, 2-chorak teng bo'lgan uchun minus kotangens x bo'ladi. Bu nom o'zgartiradimi yo'qmi? Yo'q, o'zgartirmaydi. Cosinus x, lekin bu 3-chorak tegishli bo'lgan uchun bu ham minus bo'ladi. 2 ta minus plus bo'ladi. Cosinus xlar ketdi, kotangens xlar ketdi. Javobimiz minus 1 qoldi. Xo'sh, navbatdagi savol. Faqat mana sinus 80 gradus to'g'rilasak bo'ldi ekan. 80 ni 90 minus 10 gradus deb yozamiz. Shunda bu cosinus 10 gradus bo'ladi. 1-chorak bo'lganligi uchun pi taqsim 2 bo'lgan uchun ko'rinishga keldi. Demak, cosinus kvadrat 10 gradus bo'lyapti. Sinus kvadrat 10 gradus qo'shilgan cosinus kvadrat 10 gradus barobar 1 ga teng. Sinus kvadrat alfa plus cosinus kvadrat alfa 1 ga teng. Navbatdagi savolga o'tib olamiz. Demak, bu ikkinchi testimizga o'tib oldik. Sinus 1 gradus bilan cosinus 89 gradus teng ikkalasi nega teng? Chunki sinus x bilan cosinus x doim bir-biriga teng bo'lar ekan. Yuqoridagi misollar xulosasidan agar ularning argumenti 90 gradus bo'lsa, ya'ni sinus 1 bilan cosinus 89 ikkalasi yig'indisi 1 ga teng. 90 ga teng, shuning uchun bir-biriga teng bo'ladi. Sinus 2 bilan cosinus 88 45 bilan 45 barobar 1. Demak, hammasi bir-birini qisqartirib 1 degan javob kelib chiqar ekan. Xo'sh, endi mana bu yerga keladigan bo'lsak, bu yerda nima degan? Bu yerda ko'paytirilganda bilasiz, qo'shilganda ko'paytiriladi logarifm sinus 63 tangens 27 gradus, mahrajda esa cosinus 63 gradus bo'ladi. 63 gradus. Cosinus 63, sinus 63 bu bizga nimani beradi? Logarifm tangens 63 ni beradi. Tangens 63, tangens 27 gradus. Xo'p, tangens 63 ni bir chiroyliroq ko'rinishga keltirib olishimiz kerak bo'ladi. Qanday chiroyli ko'rinishga keltiramiz? 90 ayrilgan 27 desek bo'ladi. Shunda bu kotangens 27 bo'ladi. 1-chorak bo'lgancha musbat qoldi. Demak, tangens 63 emas, kotangens 27 deb yozishimiz kerak ekan. Ikkalasini ko'paytmas esa 1 ga teng bo'ladi. Logarifm ona so'z ko'ra 1 bu 0 ni beradi. A javob variantimizga mos kelar ekan. Xo'p, keyingi savol. Mana buni bir hisobini olishimiz kerak bo'ladi. Juda bir katta gradusda berilgan ekan. Qarang, ishimiz 4 ta kamida ishimiz bor bu yerda. Ana shularni kichiroq songa keltirib olishimiz kerak bo'ladi. 216 ni 180 plus 36 deyishimiz mumkin. Demak, buni sinus 36 gradus deymiz. Endi kvadrat bo'lgani uchun ishorasiga qarab o'tirmaylik, ha? 180 bo'lganligi uchun nom o'zgarmadi. Cosinus kvadrat 324 gradus, 300 necha deymiz? 360 ayrilgan 36 desek bo'ladimi? Xo'p, shunday dedik, unda nom o'zgarmaydi. 360 gradus va ishorasiga qarab o'tirmadik, chunki bu yerda ko'rib turibsiz, ikkalasini yig'indisi 1 ga teng bo'ladi. Kvadrat bo'lganligi uchun ishorasiga qaramadik. Demak, mana bu ikkalasi bizga 1 ga teng bo'ldi, oson qutuldik. Xo'p, endi keyingisicha tangens 180 132 ni nima deymiz? Tangens 132 ni aytaylik 90 plus yoki 180 minus desak ham bo'ladi. 180 minus 48 desak bo'ladimi? 180 minus 48 tushadi. Xo'p, nom o'zgaradi, o'zgarmaydi. 180 bo'lgan uchun nom o'zgarmaydi, lekin 2-chorak bo'lgan uchun ishorasi manfiy qoladi. Minus 48. Xo'p, kotangens 288 esa 180 plus 48 desak bo'ladi. Shunda nom o'zgaradimi yo'qmi? 3-chorak bo'lgan uchun ishorasi plus qolar ekan, nomi o'zgarmas ekan. Ikkalasini ko'paytmasi tangens bilan kotangens, tangens alfa ko'paytirilgan kotangens alfa 1 ga teng. Faqat oldi minus bo'lgan uchun minus 1 bo'ladi. Demak, bundan ham minus 1 kelib chiqdi. Ikkalasini qo'shishimiz kerak. 1 bilan minus 1 qisqarib ketsa, yana 0 degan javob kelib chiqar ekan. Navbatdagi savol 4-chi savol bo'ladi. X o'rniga 5π taqsim 6 ni berishimiz shart ekan. Beramiz. F 5π taqsim 6, X o'rniga 5π taqsim 6 bersak, tangens 5π taqsim 3 bo'ladi, chunki 2 ko'paytirilgan ekan. Minus 2 kosinus 5π taqsim 6. Endi bu 5π taqsim 6 degani nima degani? Kichkina qilib olishimiz kerak. 5π taqsim 3 nima degani? Bu bilan qisqarsa 600, 60 bo'lsa tangens 300 gradus ekan. 300 gradus biz uchun juda bir baland gradusda, 360 minus 60 deb yozib olinadi. Demak, bu tangens 60 gradusga to'g'ri keladi. Faqat 4-chorak bo'lganligi uchun minus tangens 60 bo'ladi, ya'ni minus ildosi 3. Xo'p, bu tayyor. Ikkinchisiga o'tib olinadi. Kosinus 5π taqsim 6. 5π taqsim 6 degani nima degani? Bu bilan qisqarsa 30 qoladi, 150 gradus degani. Kosinus 150 gradus biz uchun juda bir
baland gradusdir. 150 gradus biz kosinus 180 minus 30 gradus desek bo'ladi. Ikkinchi chora bo'lgani uchun manfi bo'ladi. Nom esa o'zgarmaydi. Kosinus minus 3 taqsim 2 ga teng bo'ladi. Ikkalasini yig'indisa minus 3 ildos minus ikkalasini hisoblashimiz kerak bo'ladi. Demak, bu yerda minus ildos 3, bu yerda minus 2, minus ildos 3 taqsim 2, 2 bilan 2 qisqarib ketib, 2 ta minus plus bo'ladi, javobimiz yana 0 chiqar ekan. C variant bo'lar ekan. Xo'sh, alfa bu yerda 2 chorakka tegishliligini hisobga olishimiz kerak. Sinus musbat bo'ladi. 2 chorakda buni 2 pi taqsim yuqorida ham gaplashdik. Demak, buni pi taqsim 2 desak, kosinus alfa o'zini topishimiz kerak bo'ladi. Kosinus alfani topamiz. A taqsim C. A bizda 2 ga teng bo'lsa, C bizda 3 ga teng. Endi buni topib qo'yamiz. A kvadrat plus B kvadrat barobar C kvadrat. Pifagor teoremasi 2 ning kvadrati B ning kvadrati barobar 3 kvadrat. Shuni B teng bo'ladi. 9, 5. A teng, B teng, ildosi 5. B ildosi 5 ga teng bo'lsa, bizga kosinus alfa so'ralgan. Faqat e'tibor beramiz, kosinus alfa 2-chi chorakda manfiy. Chunki mana bu choragiga e'tibor bersak, 2-chi chorak, 2-chi chorakda minusdan chiqadi javobi. Minusdan bo'lsa, B taqsim C, B bizga ildosi 5 ga teng, C esa 3 ga. Demak, B variantga mos kelar ekan. 6-chi savol, bu endi x barobar ko'rinishda bo'ladi. Endi buni hisobini olishimiz kerak bo'ladi. Aytaylik, bu bunga teng bo'ladigan bo'lsa, x mana shu holatda bo'ladi. Xo'sh, pi taqsim 2 ni qanday yozsak bo'ladi? Pi taqsim 2 ni pi taqsim 2 minus pi taqsim 2 ko'rinishda yozsak bo'ladi. Agar bunaqa bo'ladigan bo'lsa, tangens pi taqsim 2 barobar qanday tangens biz keling. Mana bunisini olaylik. Barobar tangens o'rniga qo'yamiz, pi taqsim 2 minus pi taqsim 2. Nom o'zgaradi, o'zgarmaydi. Albatta o'zgaradi buni. Demak, pi taqsim 2 bo'lgani uchun nomi katangens o'zgaradi va birinchi chorak bo'lgani uchun mana shu ko'rinishga keldi. Yaxshi, buni topdik. Demak, mana bu nimaga teng ekan desa, katangens pi taqsim 2 ga teng ekan. Ikkalasi asos argumentlar bir xil bo'lib qoldi. Javobimiz 1 ga teng. Tangens alfa ko'paytirilgan katangens alfa 1. C javob variantimizga to'g'ri kelar ekan. Xo'sh, bu yerda yana bir qo'pol graduslar kelyapti do'stlar. 4 pi ni 4 2 pi ni deylik, 4 pi plus 0,2 desak bo'ladi. Mana o'chirib tashladik. 0,2 ga teng bo'ladi. 0,2 deganimiz bu taxminan pi taqsim 5 36 gradusga to'g'ri kelar ekan. Demak, tangens 36 desak bo'ladi buni. 36 gradus. Hop, endi 4 7 nima deymiz? 4 7 ni aytaylik. 4 7 sal bir qo'polroq gradus bo'lar ekan. 4 pi plus 0,7 pi shunda 0,7 pi desak bo'ladi. 100 daraja olib chiqib ketdik. Ya'ni pi taqsim 7 bo'ladi bu. Hop. Yana. 3 pi ni. 3 pi ni nima deymiz? 3 pi ni aytaylik. 3 pi plus 0,3 pi desak to'g'ri keladi va bu tangensga o'zi davr pi bo'lgani uchun 0,3 pi deb qo'ysak bo'ladi. Ya'ni 0,3 pi emas, 3 pi taqsim 10 desak bu taxminan 54 gradusga taxmin emas, aniq 54 gradusga to'g'ri keladi. Xo'p, 5,2 pi ni esa aytishimiz mumkin buni. Xo'sh, 5 pi plus 0,2 pi desak bo'ladi. 5 pi bo'lganligi uchun bu minusdan chiqadi kosinus uchun va pi taqsim 5 36 gradusga to'g'ri kelar ekan. Endi hammasini o'rniga qo'yib hisoblab chiqamiz. Birinchisi tangens uchun necha yozamiz dedik? Tangens uchun 36 gradus yozamiz. Xo'sh, sinus uchun sinus pi taqsim 7 yozdik. Bu uchuncha 3 uchun mana undan minus chiqishi esdan chiqmasligi kerak. Sinus katangens 54 gradus dedik buni. Va kosinus 5 pi plus 0,2 ni esa chunki mana 4 pi va plus pi plus alfa bo'lib turibdi hozir mana bu. 5 pi ni pi deb baholasa pi plus alfa bo'lyapti. Shuning uchun keyingi chorakka o'tib ketib qolyapti ikkinchi chorakda. Va ikkinchi chorakda endi biz bilasizki uchinchi chorakka o'tib ketyapti aniqroq. Uchinchi chorakda manfiy bo'lganligi uchun minus kosinus 36 gradus bo'ladi. Ana shu ko'rinishga keltirib oldik. Xo'sh, endi
Bu yerda mana shu 0,7 pini biz xato yozdik. Nimaga 0,7 pini xato yozdik? Chunki bu 7 pi taqsim 10 bo'lish kerak edi. Qarang, xatolikni. 7 pi taqsim 10 bizda necha bo'ladi? Necha gradus bo'ladi? 7 ko'paytirilgan 18 gradus bo'ladi. 7 ni 18 ko'paytirsak 156 gradus bo'ladimi shundami? 7 tasi 126 bo'ladi. Plus 7 karra 8 6 5 yotda 126 gradus bo'lar ekan. 126 gradus yozishimiz kerak. Mana uchida qo'pol turibdi alohida ajralib. Demak, 126 gradus minus bo'lar ekan. Endi 126 gradus nima bo'lsa? Shuni bir tekshirib olishimiz kerak. Xo'sh, sinus 36 ni yozamiz. Sinus 36 kosinus 36 tangens 36 shuni yozib oldik. Endi mana 126 yana ixchamlaylik. Bizga juda banallik qilyapti. Son plus 36 deb yozsak, nom o'zgaradi 90 bo'lganligi uchun, lekin birinchi chora, ikkinchi chora bo'lganligi uchun ishorasi o'zgarmaydi, chunki kosinus sinus aniqroq ikkinchi chorakda musbat. Bu ikkalasi qisqarib ketar ekan. Minus tangens 54 ni yozishimiz mumkin. Kosinus 54 taqsim sinus 54. Yuqorida bu haqida gaplashdik. Mana bu ikkalasi teng dedik, chunki argumentlar yig'inisi 90 bo'lsa teng bo'ladi deb kelishib oldik va bu yerda sinus 36 minus kosinus 54 yana qisqartirib 0 ga tengligini isbotlasak bo'ladi, chunki mana bu ikkalasi argumentlar yig'inisi yana 90 gradus beryapti. Bu variantimizga mos kelar ekan. Xo'sh. Keyingi savol 8-inchi savolimiz bo'ladi endi bu. Bu ikkalasi yig'inisi 90 bo'lsa javobi 1 deb yozib qo'yaman. Ikkalasi teng bo'ladigan bo'lsa. Teng bu necha gradus? Sinus kvadrat. Sinus kvadrat 70 minus x. Bu bilan qisqartirdik 10 gradus qoldi. Bu esa sinus kvadrat 20 plus x. Ikkalasini yig'indisi chindan ham 90 deb beryapti mana. Demak javobi 1 ga tenglasak bo'ladi. Nega? Xo'sh. Sinus 90 minus alfa nimaga teng desa, kosinus alfaga teng edi. Demak bundan xulosaki, mana bu ikkalasi yig'indisi 90 bo'ladigan bo'lsa, bir-biriga tengligi kelib chiqqan edi. Hozir biz sinus 20 plus x bemalol kosinus 70 minus x desak bo'ladi. Demak, buni o'rniga buni qo'yadigan bo'lsak, mana bu ikkalasi bir xil qoladi. Sinus kvadrat 70 minus x plus kosinus kvadrat 70 minus x plus. Ya'ni sinus kvadrat alfa plus kosinus kvadrat alfa bo'ladi-yu, bir degan javob kelib chiqar ekan. Mana shularga e'tibor bersak bo'ladi. Hop, navbatdagi savolga o'tib olamiz. Demak, bu ikki alfa ham yozsak bo'ladi. Alfa plus alfa plus beta. Shunda bu 90 gradus bo'ladi, 90 plus alfa bo'ladi. Hop, buni nima deb yozamiz? Alfa plus 3 alfa plus 3 beta desek, alfa plus 3 ko'paytirib alfa plus beta bo'ladi. Bu ham 90 bo'ladi-yu, alfa plus 270 gradus desek to'g'ri keladi. Demak, yozdik. Sinus alfa plus 90 bu esa sinus, kosinus alfa plus 270. Makhraj esa sinus alfa qoladi. Barobar. Bu nom o'zgaradi, o'zgarmaydi. O'zgaradi. Kosinus alfa ikkinchi chorak bo'lganligi uchun musbatligicha qoladi. Bu esa nom o'zgaradi, o'zgarmaydi. O'zgaradi. To'rtinchi chorak bo'lganligi uchun bu musbatligicha qoladi va sinus alfa bo'ladi. Taqsim sinus alfa. Endi xatma-xat bo'lib o'riladigan bo'lsa, kosinus sinusga bo'lsak, kotangens alfani beradi. Sinusga sinus bo'lsak, 1. Kotangens plus 1. Xo'sh, navbatdagi savolimiz. Navbatdagi savolimiz. Endi bu yerda kosinus kvadrat bilan kosinus kvadrat 1 gradus bilan kosinus kvadrat 89 gradus tengligini bir hisobga olishimiz kerak. Biriga tengligini. Shuni bir hisoblab olishimiz kerak. Kosinus kvadrat 2 gradus bilan kosinus kvadrat 88 gradus biriga tengligini hisobga olishimiz kerak. Yuqorida gaplashdik buni. Ikkalasi yig'indisi 90 bo'lsa, kvadratlar yig'indisi biriga teng. Alohida gaplashdik, yana bir marta shu xususida gaplashib o'tyapmiz. Kosinus kvadrat 3 gradus, kosinus kvadrat 87 gradus ham biriga teng bo'ladi. Hop, jarayon qachongacha davom etadi? Jarayon davom etadi. Kosinus kvadrat 44 plus va hokazo bo'ldi. Kosinus kvadrat 46 gradusgacha javob 1 chiqadi. Demak, shu yerda
90 gacha qarang. Bizda 89 dan boshladik va 90 gacha 89 anaroq betta 1dan 89 gacha va kosinus betta 45 gradus qoldi va kosinus kvadrat 90 gradus qoldi. Endi bu 1 ga teng bo'lmaydi. Mana bu 1 taqsim 2 ga bu 0 bo'lganligi uchun 1 taqsim 2 kelib chiqadi. 90 ta shu yerda son bor. 90 ta sonni har ikkitasi bitta-bittadan bo'lganligi uchun mana bu bittasi 1 taqsim 2 chiqdi. Qolgan 88 tasi esa birgalikda 44 beradi. Ya'ni 44 yarimi beradi. Demak 0 dan 1 dan boshlab to 99 90 gacha 44 yarimi beradi. Xo'p, endi keyingisi kosinus 91 ni kosinus 91 kvadrat plus kosinus 179. Ikkalasini yig'indirsak ham 1 ga teng bo'ladi. Nimaga? Chunki mana bu yerda sinus kvadrat 1, bu yerda kosinus kvadrat 1. Barobar 1 ga teng bo'ladi. Demak endi bu ham xuddi shunday, ya'ni kosinus 91 dan to kosinus o'rtada kosinus o'rtada shu kosinus kvadrat 135 plus kosinus kvadrat 180. Mana bu kosinus kvadrat 92 kosinus kvadrat 91 plus kosinus kvadrat 179 bu 1 ga teng bo'lgan bo'lsa kosinus kvadrat 92 kosinus kvadrat 178 bu ham 1 ga teng bo'ladi. Jarayon davom etib ketiladi-yu. Qoq o'rtasida nechta turibdi? 182 ga91 bilan 179ni qo'shib 2 ga bo'linadigan bo'lsa 180 270 135 turadi. Qoq o'rtasi kosinus 135 tugatib beradi. Kosinus 180 kvadrat 180 gradus bilan. Hop, hammasi bir-bir ketadi-yu. Faqat mana bu endi 1 taqsim 2 plus 1, ya'ni 1.5 bilan tugatib beradi bular. Bular 1.5 bilan tugatib bersa, deb yana 44.5 bo'ladi. Bu ikkalasini 44 bo'ladi aniqroq. Bu ikkalasini yig'indirsa 44 ga 1.5 45.5 bo'ladi. 45.5. Keyingisi yana 44.5, keyingisi yana 45.5. Xuddi shunday ikkita 2 marta kelganligi uchun ikkalasini 2 ko'paytirib qo'yamiz. Ya'ni keyingisi deganim keyingi 90 talik. Kosinus 181 dan kosinus 270 gacha 44.5 chiqar ekan, xuddi mana shu xulosa bilan. Va kosinus 271 dan 360 gacha yana 45.5 chiqar ekan. Ikkalasini yig'indisi mana bu ikkalasini yig'indirsa 90 bo'ladi, 180 degan javobni beradi ekan. C variantimizga mos keladi. 11-chi testimiz tahlili kosinus pi plus alfa. Demak, nom o'zgarmaydi, kosinus alfa, lekin bu ikkinchi choraga tegishli bo'lganligi uchun minusdan bo'ladi, minus kosinus alfa. Bu ha, buni esa nom o'zgaradi, sinus kosinus alfaga o'zgaradi. Buni olib tashlasak pi taqsim 2 desak bo'ladi. Ikkinchi choraga tegishli. Ikkinchi choraga tegishli bo'lsa, ishorasi plusdan chiqadi. Demak, birinchisiniki minus kosinus alfa bo'lsa, ikkinchisiniki plus kosinus alfa bo'lar ekan. 3 sinus 3-chi darajada alfa plus 1. Bu ikkalasi qisqarib ketdi. Endi nima bo'ldi bizda? 3 sinus 3-chi daraja alfa plus 1. Eng katta qiymatni toping deganligi uchun sinus alfani eng katta qiymati 1 ga teng. Shuning uchun sinus alfaga 1 qo'yamiz. Demak, 1 qo'ysak, javobimiz 4 bo'ladi. B variantimizga mos kelar ekan. Xo'sh, endi mana bu haqida gaplashamiz. Bu nom o'zgaradi.
kotangens x bo'ladi va nechinchi harakatga tegishli? 3-chi harakatga tegishli musbat necha qoladi. Buni nomi o'zgarmaydi. Kotangens x bo'ladi, lekin 2-chi harakatga tegishli bo'lgani uchun oldin minus bo'ladi. Mana minus bilan plus kotangens x bo'ladi. Xo'p, buni ham nomi o'zgaradi. Nomi o'zgarsa kotangens x bo'ladi, 2-chi harakatga tegishli bo'lgani uchun minus kotangens x bo'ladi. Xullas, kotangensni qisqarib ketib, bu funksiyamiz fx'imiz kotangens x o'ziga teng bo'lar ekan. X o'rniga pi taqsim olib qo'yishimiz kerak ekan. Demak, kotangens pi taqsim 6 dagi qiymati esa 3 ga teng bo'ladi. Xo'sh, navbatdagi savolimiz cosinus kvadrat alfa sinus kvadrat cosinus kvadrat beta 1 ga teng bo'lsa, buni hisoblang deb savol berilgan ekan. Buni birgalikda hisoblab ko'ramiz do'stlar. Bu nima bo'ladi bu? Qachon cosinus kvadrat alfa cosinus kvadrat alfa sinus kvadrat alfa 1 ga teng bo'lsagina mana shunday bo'lsagina 1 ga teng bo'ladi. Ya'ni mana bu sinus kvadrat alfa ga teng bo'lish kerak ekan. Ya'ni xulosa sinus alfa bilan sinus kvadrat alfa bilan cosinus kvadrat beta ikkalasi teng bo'lish kerak ekan. Kvadratlarni qisqartirsak, sinus alfa bilan cosinus beta teng bo'lish kerak ekan. Yuqorida bu haqida gaplashdik. Sinus bilan cosinus teng bo'ladi agar ularning argumentlari 90 gradus bo'lsa. Demak, 90 gradus bo'lish kerak ekan. Agar 90 gradus bo'ladigan bo'lsa, mana sinus 90 ni beradi. Sinus 90 degani bizga 1 ga teng degan mana bu. Agar bu 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, alfa kvadrat plus beta kvadrat 2 alfa plus beta. Bizga bu qisqa ko'paytirish formulasi alfa plus betaning kvadratini beradi. Alfa plus beta bu pi taqsim 2. Mana pi taqsim 2 degan shuni kvadrati, ya'ni pi 4-tinchisi, pi ning ikkinchisi taqsim 4 degan D variantimizga mos kelar ekan. 13-chi, 14-chi savolimizga to'xtalib o'tamiz. Xo'p, nom o'zgardi, o'zgarmadi shuni qarab o'tishimiz kerak. Demak, mana bu yerda e'tibor qilsak, ikkalasini yig'indisi 90 ga teng bo'lyapti. Tangens alfa, demak, ikkalasi yig'indisi 90 ga teng bo'ladigan bo'lsa, biz buni kvadratga oshirib hal qilishimiz kerak bo'ladi. Bir marta kvadratga oshiraylik. Yoki, keling, mana shu kotangens 70 minus 2 alfani quyidagi tartibda yozib olamiz. Bu ayni paytda kotangens 90 minus 70 minus 2 alfa, ya'ni 90 minus 20 70 ni ma'lumda yozaylik, yaxshisi 90 minus 20 70 ni shunday yozaylik, minus 2 alfa. Endi bu bizga nimani beradi? Kotangens 90 minus 20 plus 2 alfa. Bundan xulosaki, bu 90 ning nomi o'zgarganligi uchun tangens 20 plus 2 alfani bildirar ekan. Demak, agar mana buni shu buni biz x deb belgilaydigan bo'lsak, kotangens 20 plus 2 alfa, keling 1 taqsim x deb baholab turaylik. Chunki tangens bilan kotangens o'zaro teskari sonlar. Demak, bittasi alfa bo'lsa, x bo'lsa, ikkinchisi 1 taqsim x bo'ladi, sababiki argumentlari bir xil. Yaxshi, demak, agar biz buni hozir x deb baholaydigan bo'lsak, mana buni x deb baholaydigan bo'lsak, o'z-o'zidan bunisi 1 taqsim x bo'ladi. Va endi bu bizdan ham x kvadrat plus 1 taqsim x kvadrati so'ralyapti. Mayli, topamiz endi. Yuqoridan bitta kvadratga oshirib o'ramiz. X plus 1 taqsim x barobar t bo'lsa, shuni kvadratga oshirib hal qilamiz. Shunda x kvadrat 2x 1 taqsim x taqsim x kvadrati barobar t kvadrat, x lar qisqarib ketadi, 2 ni bu tarafga o'tsa x kvadrat 1 taqsim x kvadrat barobar t kvadrat minus 2. Bu bizga A variantimizga to'g'ri kelar ekan. 15-chi savol. Demak, bu yerda a 3 pi taqsim 2 nom o'zgaradi, o'zgarmaydi? Albatta o'zgaradi. Tangens kvadrat x ishorasi bilan qizig'imiz yo'q. B esa kotangens nom o'zgaradi, o'zgarmaydi? O'zgarmaydi. Demak, kotangens kvadrat x b bo'lsa, tangens kvadrat x 1 taqsim b ga teng bo'ladi. Demak, o'rniga qo'yamiz 3 1 taqsim b tangens kvadrat x o'rniga. Xo'sh, bizdan nimani savol so'ragan? Ikkita tarafni ham b ga oshirib o'ramiz. B darajaga shunda a ni b darajasi teng bo'ladi 3 ga. 16-chi savol. 190 gradus biz uchun juda balandlik qiladi. Cosinus 180 plus 10. Nom o'zgaradi, o'zgarmaydi? O'zgarmaydi. Cosinus 10 gradus, ikkinchi harakat bo'lganligi uchun 3-chi harakat bo'lgani uchun minusdan bo'ladi. Sinus 270 plus 10 deymiz. Bu ham biz uchun juda bir balandlik qiladi. Va buni o'zimizga moslashtirib olamiz. Minus cosinus
10 gradus bo'ladi, lekin choraga e'tibor qilsangiz, bu 4-chorakka ketib qoldi. Shuning uchun manfiy bo'ladi. Demak, bunisi minus cosinus 10 gradus bo'ladigan bo'lsa, bunisi minus cosinus 10 gradus bo'ldi. Ya'ni bu degani nima degani? Cosinus kvadrat 10 gradus degani. Xo'sh, yaxshi. Bizga nima berilgan bo'lsa, cotangens 10 gradus berilgan ekan. Cotangens 10 gradus m taqsim 1. Demak, bu bir o'rinda, buni a o'rinda kelyapti. Ana Pifagor termasidan foydalanamiz. A nimaga teng? A 1 ga teng, b m ga teng, c ch. C endi Pifagor termasiga ko'ra c nimaga teng? C a kvadrat, b kvadrat, c kvadrat. 1 kvadrati, m kvadrati, c kvadrati. C teng bo'ladi 1 plus m kvadratga. 1 plus m kvadrat. Hop, kosinus nimaga teng? Kosinus b taqsim c ga teng. B nima teng? B nima chiqdi hozir bizga? Kosinus kvadrat 10 bo'lganligi uchun buni b kvadrat c kvadrat qilib yozsak bo'ladi. B kvadratimiz m kvadrat, c kvadratimiz esa 1 plus m kvadrat. Da javob variantimizga to'g'ri kelar ekan. Quyidagilardan qiymati qaysi biriga teng bo'ladi deb savol so'ralgan ekan. Xo'sh, endi bitta narsaga e'tibor beramiz. Kosinus 0 gradus, ya'ni kosinusi kosinus pi minus alfa nimaga teng edi desa, minus kosinus alfaga teng edi. Yodingizda bo'lsa, keltirish formulasi bu tarafga o'tsak, kosinus pi minus alfa plus kosinus alfa 0 ga tenglik kelib chiqyapti. Ya'ni mana bu ikkalasiga e'tibor qiladigan bo'lsak, pi minus alfa plus alfa pi, ya'ni argumenti 180 bo'lsa 0 ga teng bo'lar ekan. Demak, kosinus 0 gradus bilan kosinus 180 gradus hozir 0 ga teng bo'ladi. Qarang, ikkalasini yig'ingiz, chunki 180. Kosinus 1 bilan kosinus 179 0 ga teng bo'ladi. Ikkalasi yig'ingiz 180. Kosinus 2 bilan kosinus 178 0 ga teng bo'ladi. O'rtaga to keladi, kosinus 90 gradusgacha keladi. Kosinus 90 gradus o'z 0 ga teng. Xullas, bu taraf butunligi uchun 0 ga teng bo'lib qolar ekan. Demak, faqat kosinus 180 gradus qolar ekan. Kosinus 180 gradus esa juda baland bu. 180 plus 1 gradus deb yozib olamiz. Kosinus 1 gradus bo'ladi. Faqat nom o'zgarmaydi va ikkinchi chorak bo'lganligi uchun manfiy bo'ladi. Minus kosinus 1 gradus. A javob variantimizga mos kelar ekan. Mana bu yerda 112 ni, 158 ni, 202 ni bir chiroyliroq ko'rinishlarga keltirishimiz kerak bo'ladi. Buni yozishimiz mumkin. 90 plus 32 deb yozsak to'g'ri keladi. Yoki 22 mi? 22. Nom o'zgaradi, o'zgarmaydi. Albatta 90 gradus nom o'zgartiradi. Ikkinchi chorakda sinus musbat bo'lganligi uchun shu ko'rinishda qoldirib ketamiz. Xo'p, 158 nima deymiz? 158 180 minus 22 desak bo'ladi. Nom o'zgaradi, o'zgarmaydi. Nom o'zgarmaydi 180 gradus bo'lganligi uchun. Demak, bundan o'zgarmaganligi uchun ikkinchi chorak lekin manfiy bo'lganligi uchun minus deb yozamiz. Xo'p, pastdagi kosinus 202 gradus esa 180 plus 22 desak bo'ladi. Nom o'zgarmaydi kosinus 22 gradus, lekin bu 3-chi chorakka tegishli bo'lganligi uchun kosinus 3-chi chorakda manfiy, shuning uchun buni mana shu ko'rinishda yozamiz. Demak, buni x desak, buni minus x desak, buni ham minus x deymiz. O'rniga qo'yamiz, demak, x minus x va minus x. Tepa minus 2x bo'lar ekan, past minus x bo'lar ekan, javob 2 bo'lar ekan, bu C variantiga to'g'ri keladi. Xo'sh, yana yuqoridagi savolimiz, demak, kosinus kvadrat 40 bilan kosinus kvadrat 50 yig'indisi yana 1 ga teng bo'ladi, ikkalasi yig'indisi 90 bo'lsa. Bunga buffer uchun yetarlicha to'xtaldik, shuning uchun alohida maydalashtirib o'tirmadik do'stlar. Va ikkalasi yig'indisi 1 ga teng. Bu ikkalasi yig'indisi 1 ga teng. Xullas, 40 dan 50 gacha nechta son bor? 5 ta, 10 ta son bor. Har ikkitasi 1 ga teng bo'lgandan keyin har ikkitasi 10 ta emas, bu yerda 11 ta son bor ekan do'stlar. Kosinus 40, kosinus 41, 40 50 ga ayirgan, 40 ga ayirgan plus 1. 11 ta son bor ekan. Demak, 11 ta son bo'lsa, o'rtadagisiga sherik yetmaydi. O'rtadagisi kosinus 45 bo'ladi. Demak, 5 plus 10 tasiniki 5 bo'ladi. Har ikkitasi 1 chiqayotganligi sababi, kosinus 45 desa, 2 taqsim 2 kvadrati 1 taqsim 2, ya'ni 5.5. Bu C variantiga to'g'ri kelar ekan. Xo'p, va oxirgi savolimiz x plus y 3 pi taqsim 2 bo'lsa deb boshlanyapti bu endi. Endi buni hisobini olishimiz kerak. Tepa 2 pi bu kosinus x beradi. Sababi nom o'zgarmaydi, 4-chi chorakka tegishli bo'lgani uchun musbatlicha qoladi. A buchi? Bu bizga nom o'zgartirmaydi, sinus y bo'ladi, lekin ishorasi manfiy bo'ladi. Yaxshi. Kosinus x taqsim minus sinus y barobar
plus aniqroq. Bu nom o'zgartiradi, o'zgartirmaydi. O'zgartiradi, cotangens y bo'ladi. Makhraj esa tangens x bo'ladi. Bu choragi birinchi chorak bo'lgani uchun musbat, bu uchinchi chorak bo'lgani uchun bu ham musbatlikcha qolar ekan. Hop, o'rniga endi qo'yamiz. Cosins x minus tan sinus y plus cosins y sinus y taqsim sinus x cosins x minus cosins x sinus y tepaga olib chiqiladigan bo'lsa cosins x cosins y sinus x sinus y. Demak, nima yetmayapti bunga? Bunga yetmayotgani shu qavsdan tashqari olib chiqib ketsak bo'lar ekan. Qavsdan tashqari olib chiqib ketsak minus cosins x sinus y ni qavsdan tashqari olib chiqib ketsak bu yerda 1 minus cosinus y taqsim sinus x qoladi. Xo'sh. Ko'cha buni mana bundan foydalanaversak ham bo'lar ekan. Bu yerda endi mana bu cosinus x minus y dan foydalanaversak ham bo'lar ekan do'stlar. Demak, x o'rniga pi taqsim 2 minus y deb yozsak bo'ladi. U holda minus cosinus pi taqsim 2 minus y makhrajda esa sinus y bir ayrilgan cosinus y ning o'zi makhrajda sinus sinusda 3 pi taqsim 2 minus y ko'rinishda yozamiz. Endi nima bo'ladi buning nomi? Sinus y bo'ladi, lekin bu nechinchi? 3-chi o'ringa tegishli bo'lgani uchun minus bo'ladi. Sinus y plus desak bo'ladi, oldida minus ham turadi. Sinus y. Tayyor bu, birga teng, bir ayrilgan cosinus y ning o'zini yozamiz. Makhrajdachi sinus y cosinus y bo'ladi, faqat endi minus bo'lgan o'rtasi plus bo'ladi. Demak, bu bilan bu qisqarib ketdi, bu bilan bu qisqarib ketdi. Xullas, javobimiz 2 ga teng bo'lar ekan D varianti. Shu bilan do'stlar, ushbu mavzu asosida berilgan testlarimiz tahlili o'z xosiga yetdi. O'zingizga ehtiyot qiling, salomat bo'ling.